you know. Сан адамлиг ухшав ким бодсон. Ана оно боле я. Ич нэг хамаа чи яра. Талаш. Ян дис. Тэрген кэр болд. Кэр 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 кэр. Алис кэр болд. Бати камер, ну мэ яно. Ана ана жаны тумлаген кэрми гекэрди. Ай я. Тата туркча эмес, бугун индиан футболат. Шунака чыралы жай бет рыс-рыс кып марды келип, концертле койгам, садырлы отқызгам. Депаны. Шунда мухташам кош орнады, факат хавас кырык. Башка эч ким жок. Салам. Чичо окат Yaxshiyam tug'ilibsan qizim. Qinch ovqatlansan bu xonangda yetib. Yaxshiyam tug'ibsiz mana. Umring uzoq bo'lsin. Yaxshi ekansiz. Rasmga tushish. Qayta. Ayjon gullar yoqdimi? Nisha chiroyli. Zo'r. Shunaqa gullar yoqyapti. Xudo xolisa aka. Uchastkaga ko'tsak shunaqa gullar olib berasiz. Hamma joyga. Men baxtliman, qarang. Men ham baxtliman, qarang. Tug'ilgan kuni. Jiddiga xursandman, qaranglar. Yugurib ketyapmiz. Biz rasmlarga tushib keldik. Sekin mana qo'yishvat dastavsilarni. Quyosh ham botibdi. Mashinada ko'rmancha. Ayjon bildingizmi? 3-chi yil ro'ziga to'g'ri kelyapti. Qara. Tug'ilgan kuni. Alloh senga bandasi ekansan, bo'lam. Rahmat. 3-chi yil ro'zida tug'ilgan kuni, inshaalloh. Ro'zida tug'ilmagan bilish. Ro'zi ham bo'lardi bunda. Ro'zi ham bo'lardi. Amin. Faqat o'zingni ro'zida tug'ilgan Allah akbar. Pinchi taomlar kelmoqda. Voy, ana brinza. Eng yaxshi ko'rganim. Yo'q, naqa brinza. Nima deysiz? Voy. Mana bakalardan keldi. Shu zo'rda. Tujh pe pyar aaya, main tere paas.